Sekin ehtiyot bo'lib nima qilaverasizlar, olaverasizlar. Sekin ehtiyot bo'lib olib tashlab olaverasizlar. To'rtburchak qila olinglar, chiroyli bo'ladi. Mana baliqlar. Mana. Mana uni qarang baliq. Baliqlarni qarang. Endi kilosdan ham o'tib ketdi, aytilgan kiloda. Atilgan kilodan ham o'tib ketdi mana. 130 kiloga aylanib ketdi mana. Kelaverasizlar Toshkent Guzar Bekota ko'lida alamazon. Mana ukaxonim tantilik qildilar. Aka, adiylar halidan iltimos qilyapti. Hop! Uni ham ustiga vastaki. O ana, aka o'shani ushlab qolib ketdi. Obor, obor. Maza qilsin hamma. Mana. 120 kilo baliq tashlaymiz deb va'da qilardik, 130 kilodan ham o'tib ketdi. Kelaverasizlar. Mana katta baliqlar tushdi. Omadlaringni bersin.